To'g'ri, bitta narsani tan olish aytishimiz kerak. Prezidentimiz nihoyatda tish tirnog'i bilan majburiy mehnatni bartaraf etishga nechog'lik urinmasin, joylardagi mas'ul mansabdor shaxslar tomonidan istaymizmi yo'qmi, yopiq yashirin tarzda har galgidan ko'proq va shiddatkor tarzda majburiy mehnat ommalashib boryapti. Masalan, qanaqa holatlarni kuzatdingiz o'zingiz? Mana masalan, bilasizmi nima? Biz yaqinda Xo'pon Yelena O'rlayeva bilan Jizzax viloyatining Do'stlik, Paxtakor va Arnasoy tumanlarida bo'ldik. Mana masalan, o'qituvchilar deydi, talabalar deydi, paxtaga chiqmaydi deydi. Lekin biz Arnasoy tumanini gaz idorasida, elektrosiyet binosida yoki bo'lmasa madaniyat uyi binosida Respublika Ichki ishlar vazirligi akademiyasining 2000 dan ortiq kursantlari, 1-2-3 kurs talabalari paxtaga terish uchun olib borilganligi va joylashtirilganligini guvohi bo'ldik. Bundan tashqari, mazkur akademiyaning 80 dan ortiq o'qituvchisi masalan gaz idorasiga joylashtirilgan. Bu nimadan dalolat beradi? Akademiyani o'qituvchisi o'qituvchi emasmi yoki bo'lmasa akademiyani kursanti u talaba emasmi? Bu bugungi kunda talabalar ham o'qituvchilar ham paxta dalasida degan bir nishona bermaydimi? Qolaversa, meni hayratlantirgan narsa shu bo'ldiki, biz paxta dalasida yurganimizda Samarqand viloyatidan, Navoiy viloyatidan, Qarnabdan, Surxondaryodan, turli vodiy tomonlardan kelgan, demak, terimchilar bilan suhbatlashdik. Men ularga savol berdim. Siz oilaviy ehtiyojingiz tufayli pul ishlash uchun keldingiz va paxtaga deganda, ha, men oilaviy ehtiyojimni moliyaviy jihatdan qoplash, qondirish uchun o'zim istab keldim. Men ichki ishlar xodimi paxtaga chiqish kerak ekan, uning o'rniga 900 ming so'mga yollanib keldim. Men ham tergan paxtamga pul olaman, ham ichki ishlar xodimi o'rniga yollagani uchun undan 900 ming olaman. Shuning ortida men oilamni moddiy jihatdan to'kis qilaman, deyapti. Bu nimadan dalolat? Bu O'zbekistonda militsiya xodimlari ham qonunni nazorat qiluvchi, umuman qonunga javobgar shaxslarim majburiy mehnatga jalb qilinganlar. Malohat kechirasiz. Mana hozir bizga turli izohlar kelmoqda. Azizbek Eganov yozyapti, majburiy paxta yo'q deb. Shuningdek, Suhrob Islomning yozishicha hech qanday majburiy degan narsa yo'q, gap bo'lishi mumkin emas deyapti. Malohat, mana demak, balki siz ko'rgan holatlar juz'iy yakkam-dukkamdir, ya'ni bu butun mamlakat bo'yicha emasdir. Afsuski, mamlakat bo'yicha. Mana biz kuni kecha Yelena O'rlayeva bilan Toshkent viloyatining Bukit tumanida bo'ldik. Bukit tumanida bo'lganimizda u yerda Angerinni ko'mir konini xizmatchilari o'sha yerda bir binoga joylashtirilganiga guvoh bo'ldik. Biz bilasizmi, mana bu xalqaro mehnat tashkiloti tomonidan mehnatim nima deydi, erkin tanlovim degan kepkalar bepul tarqatilishi, shu bilan birga Mehnat vazirligi bilan O'zbekiston Respublikasi Kasaba uyushmalari qo'mitasi tomonidan majburiy mehnatga yo'l qo'yilmasligi, majburiy mehnat taqiqlanganligi, mabodo sizni majburiy mehnatga kimdir jalb etishni istasa yoki majburlasa, mazkur vazirlikni hamda kasaba qo'mitasini ishonch telefonlariga qo'ng'iroq qilish so'ralgan, mana shu flyerlarni tarqata boshladik. Biz ularga bilan suhbatlashdik. Malohat kechirasiz. Xuddi mana shu kabi, demak, mana shu kabi telefon nomerlarini, demak, rasmiylar ham tarqatishdi, hukumat vakillari ham bildirishdi. Lekin nima uchun odamlar telefon qilishmaydi unda? Qarang, buning aks ta'siri, eng kulminatsion nuqtasini aytay. Mana shu, mabodo shunday holatlar ro'y bersa, mana shu raqamlarga telefon qilishingiz mumkin deganimda, o'zini ism sharifini aytmagan, biroq menga rahmat deb tanishtirgan yigit meni kuch bilan tortib ketib bir xonaga olib borib tiqib, qo'limdan mana shu flyerlarni tortib olib, bilasizmi menga nima dedi? Siz nima uchun xalqni bo'lmag'ur qog'ozlar tarqatib oyoqqa qo'yyapsiz, ko'tarishga harakat qilyapsiz? Nima istaysiz? Bular termasa paxtani siz terasizmi? Paxta bizni boyligimizni, oltinimiz ekanligini bilmaysizmi deb, mana shu qo'limda uchtagina flyer qolgan ekan, mana shunday qilib telkapona qilib tashladi. Ko'z oldimda oyoq ostiga otib yubordi. Bilasizmi, bu nimadan dalolat beradi? Bu narsalar xo'ja kursinga ekanligidan dalolat bermaydimi? Prezidentimizni sa'y harakatlari, istaklari xo'ja kursinga joylarda amalga oshirilayotganligini nishonasi emasmi bu?